Assalomu alaykum, futbol xlasmantara, e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. De Jong Barsadan ketmasligiga ishonmoqda. Barcelona garan himoyasi Frenkie de Jong jamoani tark etmoqchi emas. O'tgan haftada ko'k yonoqlar rahbariyati futbolchini sotib transferdan tushadigan mablag'ga bir nechta transferni amalga oshirmoqchi ekanliklari haqida xabarlar tarqalgandi. Diario Sport nashrining xabari ko'ra, Niderlandiyalik futbolchining o'yini Kataloniyaning yangi bosh murabbiyi Xaviga yoqmoqda. Ammo klubning og'ir moliyaviy ahvoli 24 yoshli futbolchining ehtimoliy transferiga sabab bo'lishi ham mumkin. Shunga qaramay, De Jongning o'zi Barselonadagi o'yinidan mamnun va hozircha bu yerdan ketishni istamayapti. 2019-yilda Ajax klubidan 75 plus 11 million yevro evaziga sotib olingan edi. Uning shartnomasi 2026-yilning yoziga qadar mo'ljallangan. Joriy mavsumda yarim himoyachi Kataloniya klubi safida barcha musobaqalarda 13 ta o'yin o'tkazib, 2 ta golli uzatma amalga oshirishga muvaffaq bo'lgan. Eslatib o'tamiz, kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Football sizga omad tilaydi. Mbappe faoliyatidagi 300-chi o'yinni o'tkazib, bu borada Messi va Ronaldo natijasini yaxshiladi. PSG va Fransiya milliy jamoasi hujumchisi Kylian Mbappe jahon chempionati 2022 saralashdan o'rin olgan Finlandiyaga qarshi bahsda ishtirok etib, bitta gol va bitta assist amalga oshirishga muvaffaq bo'ldi. Ahamiyatli jihati, ushbu o'yin 22 yoshli futbolchi uchun professional faoliyat davomidagi 300-chi uchrashuv bo'ldi. Yubley o'yinida uchrashuvning eng yaxshi futbolchisiga beriladigan sovrinni qo'lga kiritdi. Ma'lum uchun Mbappe ushbu 300 ta bahs davomida jami 190 ta gol urib, 93 ta gol uzatma amalga oshirishga muvaffaq bo'lgan. Taqqoslash uchun Messi 300-chi bahsni 25 yoshida, Ronaldo esa 26 yoshida o'tkazgan. PSG qiziqishiga qaramay Brozovic Interda qolishi mumkin. Interning asosiy yarim himoyasi Marcelo Brozovic klub bilan yangi shartnoma borasida muzokaralar olib bormoqda. PSG vaziyatni diqqat bilan kuzatib bormoqda va yozda futbolchini tekinga qo'lga kiritmoqchi. El Interista xabariga ko'ra, futbolchining otasi hafta oxirida Inter bilan muhim uchrashuv o'tkazadi. Brozovic bilan shartnomani uzaytirish ehtimoli katta. 29 yoshli futbolchi 40 million yevroga baholanmoqda. U 2016-yildan beri Interda o'ynab kelmoqda. Bu mavsumda klub uchun deyarli barcha uchrashuvlarda maydonga tushdi. Xavi Traoreni Barselonada ko'rmoqchi. 90 ming nashri tarqatgan xabarga ko'ra, Xavi Barselonaga yangi vazifa qo'ydi. Murabbiy Adam Traoreni o'z jamoasida ko'rmoqchi. Ispaniyalik futbolchi aynidan Wolverhamptonda o'ynaydi. Britaniyaliklar futbolchi bilan xayrlashishga tayyor. Shuningdek, futbolchiga Liverpool ham da'vogarlik qilmoqda. Bo'rilar 40 million funt sterling miqdoridagi transfer tovonini belgiladi. Kelishuv yanvar oyida amalga oshirilishi kutilmoqda. Manchester City va Arsenal Ajax futbolchisi uchun kurashadi. Eurosport portali xabariga ko'ra, kelasi mavsum erkin agentga aylanadigan 24 yoshli Ajax futbolchisi Nusayr Mazraoui uchun Angliyaning ikki grand klublari Manchester City va Arsenal kurashga qo'shildi. Niderlandiya klubi himoyachini o'z safida saqlab qolishga harakat qilmoqda, ammo futbolchi hozircha kelajagi borasida qaror qabul qilgani yo'q. Shuningdek, Angliya Premier Ligasining bir qancha klublari ham himoyachi xizmatlaridan foydalanish niyatida. Ular orasida Manchester City, Arsenaldan tashqari Leeds va Brighton klublari ham bor. Marokashlik futbolchi Ajax tarafidan o'z hisoblanadi. Mazraoui joriy mavsum Niderlandiya chempionatida 11 ta o'yinda maydonga tushib, 4 ta gol va 2 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Thiago Silva sobiq klubiga qaytishi mumkin. Fluminense klubi Chelsea himoyasi Thiago Silva'ni o'z safiga qo'shib olmoqchi. Italiyalik jurnalist insider Nicola Skiraning yozishicha, Braziliya klubi kelasi yozda erkin agentga aylanuvchi 37 yoshli futbolchining agenti bilan muzokaralarni boshlab yuborgan.
klubini tekinga qo'lga kiritib, yiliga 3 million yevro maosh to'lashni maqsad qilgan. Shuningdek, himoyachining o'zi Chelsea da qolmoqchi ekanligi ham aytilgan. Manba xabariga ko'ra, tomonlar yaqin haftalarda shartnomani 2023-yilga qadar uzaytirish masalasini muhokama qilishadi. Ma'lumot uchun, Thiago Silva 2006-2009 yillar davomida Rio de Janeiro'ning Fluminense klubi safida to'p surgan. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.